Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam aziz vatandoshlar. Hozir chegarada juda ko'p saytlardan chiqyapti. Bu yerda odamlar mana 12 kundan beri yotishibdi. Yosh bolalar, homilador ayollar, qariyalar hammasi o'sha yerda. To'g'risini aytsam, bu juda ham achinarli holat. Endi qaranglar, hammasini o'zi trezi obsujdat qiladigan bo'lsak, O'zbekiston bir marta qo'yib yubordi. Misol chegarada kelgan odamlarni koridor qilib O'zbekistonga qo'yib yuborishdi. Yanada ko'proq odam kelishdi. Ikkinchi marta qo'yib yuborishdi. Yanada ko'proq odam kelishyapti. Hozir shu yana chegaradagi odamlarni yana O'zbekistonga qo'yadigan bo'lsa, undan ham ko'p odam kelishadi. Shuning uchun ochiladimi, yo'qmi, bu noma'lum. Kelinglar do'stlar, hozirgi kunda shu muammoni yechimini topaylik. Tushunamiz, ko'p mana shu chegaraga borgan insonlar shu O'zbekistonga qaytish maqsadida ota-onasini ko'rish, o'zini uyida bo'lish maqsadida borishyapti. Bu bilan bir qatorda do'stlar, Rossiyada ishsiz ular, Rossiyada ishi yo'q. Ishdan tashqari balki kvartirasi, o'zingizlar bilasizlar, hozir Rossiyada misol kvartira, kvartplata bor, yeb-ichishga yo patenti yo boshqasi, demak ishi bo'lmagandan keyin na kvartiraga to'laydi, na boshqa. Shuning uchun o'zlariga variant qilib shu ketishdi, chegaralar yopiq bo'lsa ham ketishdi, o'zlariga afzal ko'rishyapti. Endi qaranglar, hozirgi kunda ko'pchilik menga savol berishadi, Rustam aka, aviareyslar nima bo'ldi? Do'stlar, menga ofitsialniy sobshenie keldi, oktyabr oyigacha samolyotlar uchmaydi. Charterni reysga juda ham ko'p menga video yuboryapsizlar. Konsulsiyada bunaqa ahvol, ochirt ko'p yoki bilet narxlari 45 ming, 60 ming, shunaqa gaplar bor misol. Do'stlar, to'g'risini aytsam, bilmayman, charterni reys masalasida mendan so'ramasligingizni iltimos qilgan bo'lardim. Bilgan narsam shu, faqatgina O'zbekiston Respublikasining konsulsiyasi bu masalalarni hal qiladi. Faqatgina konsulsiya. Oddiy reyslar oktyabr oyigacha taqiqlab qo'yishdi, balkim ochilar, balkim yo'q. Ochilsa, albatta video qilib chiqarib aytaman. Hozirgi kunda chegarada bo'lib o'tayotgan muammolar shundaki, odamlar ko'rdinglar, kapachalar, chaylachalar yasab yashashyapti. Kelinglar, hozir mana blogerlar yoki bizni ko'rib turgan odamlar, haqiqatdan qiyin ularga, hozir haqiqatdan qiyin. Kelinglar, shu yig'ilishib bir organizovat qilaylik yegulik masalalarida. Shu yotish, yotish uchun balki shu kelinglar, hozirgi kunda mana zamonaviy palatkalar bor, balki palatkalarni qo'yib berish kerakdir. Agar yo'llar ochilmasa, balki Rossiyaga qaytarib, kimda ish bo'lsa, Rossiyaga kelib paket ishlab turishsinmi, bilmadim. Kelinglar, bir aktualni mavzuda bir yechimini topaylik. O'ylaymanki, hamma narsani ham yechimi bor. Aytadi ruslar, без выходных положений не бывает deb aytishadi. Hozirgi kunda biz shunaqa daji voqealarni ko'ryapmiz. Furachilar non olib berishyapti odamlar. Даже hattoki nonga ham tashlanishi birinchi. Bu narsalarni ko'rish men uchun shok. Demak, juda ham ko'p akukalarimiz bu, hammalarni qo'llab-quvvatlashinglarni xohlagan bo'lardik. O'sha yerga qozon qo'yib, zamonaviy palatkalar qo'yib, qo'ldan kelguncha yordam bersak maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz o'zimizni shogirdlarni ham yubordik vaziyatni o'rganib chiqishini va o'sha yerda qanaqangi yordam berish vaziyatlarini ichidan ko'rish maqsadida shogirdlarimizni ham yubordik. Do'stlar, tez kunlarda video roliklar qilib chiqaramiz, ko'rsatamiz. Boshqa blogerlarni ham mana shu aynan chegaraga qo'p ketgan insonlarga yordam berish uchun video chiqarishini iltimos qilgan bo'lardim, yoki o'zlarining imkoniyati bo'lsa, o'zlari ham video qilib shu politika emas yoki kimdir yomonlashmas, aynan qiynalgan yosh bolalar, ayollar bor, homilador ayollar bor, qariyalar bor, shularga yordam berish maqsadida bir video rolik qilsak. Mana shu hozir birlashadigan vaqt bo'ldi. Hozir tushunamiz, misol O'zbekiston ham ha deb odamlarni qo'yaversa, ko'proq odamlar borib, mana shu yerlarga, chegaralarga borib olishadi. Lekin kasallik, o'zingizlar bilasizlar, O'zbekistonda ham hozir ko'payadi, adashmasam 10 mingdan oshgan, Rossiyada juda ham ko'p. Bunaqa vaziyatni hech kim kutmagandi, hech kim o'ylamagandi bunaqa bo'lishini. Bu hammasi qo'lidan. Shuning uchun qo'ldan kelguncha hozirgi paytda bir-birimizni tushunganimiz va bir-birimizga yordam berganimiz yaxshiroq bo'ladi. Hammalarga
rahmat e'tibor uchun. Ushbu video rolikni qo'llab-quvvatlab, like bosib, kommentariy yozib, do'stinglar bilan ulashasizlar degan umiddaman. Do'stlar, kuchburlikda albatta qo'ldan kelguncha yordam qilamiz, qarachamiz. Hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar. Demak, guruhdagilar mana Bobur oldimizda. Murat bilan birga kechyapti. Qo'llab-quvvatlaymiz o'zimiz, ha, boshida yordam qilib guruhdagilar qo'ymaydi sizlarni. Qani ko'ramiz sizlar nimalar qila olasizlar ekan. Maqsad katta bir yordam organizatsiya qilish. Gazim bo'lsin-ku inson. Hamma omad tilaylar. Duo qilinglar. Lekin sizlar ham yo'lda ehtiyot bo'linglar. Yo'lda uxlash kerak, uxlaylar, maylimi? Hammaga omad, qo'llab-quvvatlaylar shu bolalar. Telefon raqamini shu videoning tagiga yozib qo'yaman. Telefonda podeshka qilib turinglar.